Yomon botdi, og'ir botdi. Erim o'zi ne qilyapti? Xotini bu yoqda ishlayapti. E, ala, Ha, nima bo'ldi? O'l bo'ldi, go'r bo'ldi, cho'l bo'ldi. Oyog'imni mana temir tishlab oldi. Menga baqiryapsan, xuddi men aybdordek. Endi nima qilishim kerak? Siz aybdorsiz, tushundingizmi? Shahlo, men narigi xonada futbol ko'rib o'tirgandim. Bu temirni narigi xonada futbol ko'rmasdan shuni ko'tarishganingizda shunaqa bo'lmas edi. Siz aybdorsiz. Voya, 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 voya. Taktagi yurishim yerdagi bori. Yigimdagi bori. Aaaa! Ah! Qo'rqitordingiz, ey? A, men ham qo'rqib ketib, hozir men aybdormanmi? Ha, men aybdormanmi? Qo'rqitmaganingizda shu sinmas edi. Siz dastingizda hech narsa qolmadi, bilasizmi? Mana bittagi hamma narsalarni siz sindirgansiz. Mana qarang, idishlarim qolmadi. Yangi idishlar olib bering yangi yilga. San jog'ing ochmaydi shekilli, baribir men aybdorman. Qayerga olib borish kerak?